Hozir men chiqib ketayotganimda ertaga ko'rishib gaplashsak bo'lmaydimi? Agar iloji bo'lsa bugun hammasini hal qilmoqchi edim. Mehmonda bo'lsangiz yoningizga o'taman. Bemalol bolalar bilan ko'rishish mumkin. Lekin yana shu masalada keladigan bo'lsangiz, keyingi safar ayab o'tirmayman. Men sizni tushundim. Menga sizlarni umuman boshqacha tasvirlagandilar. Ajdahodek tasvirlagandilar. Bilasizmi? Kelin bo'lib tushganlarida 10-11 qilib turardilar. Bilasizmi, turgunlarcha biz nima qilardik? Ko'cha supurardik, choy qat qilardik. Opa, bo'ldi qiling. Nima bo'ldi qilaman? Bor va shu xonamdan chiqib ketdim. Bo'ldi, qizlar. Ko'rasiz ushani? Urushmanglar. Chiqib ketdim. Anakonda lopam. Ha, men anakondaga o'xshayman, ko'rmayapsanmi? Tush. Sen baribir uxlamayapsan-a? O'shanga o'zing kirib yotasan. Hop. Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Yaxshi yotibdiring. Yaxshi yotibdiring. Biz yomon ekanmiz. Mayli, bitta yaxshini topgan bo'lsa yashasin. Baxtli bo'lsin. Bizning yomonligimiz yo'q. Shu mayli, baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin, mayli, yomonligimiz yo'q.